Endi şu Word 2010'ninki men ustidagi şu sızgıçlarninki o'rnini, ya'ni sızgıçni o'lcham ishlatganini so'raymiz, ha. Xo'sh. Unda bo'lsa, sizningki men Word 2010da sızgıç ko'rmay qanday qilasiz? Men Sheet'ga tizimga kirgandan keyin men biyovchini oldiga belgi urilmagan bo'lsa bu ko'rinmaydi. Agar bo'lmagan bo'lsa, bu Sheet'ga tizimning ichidan men biyovchini oldiga belgi urib qo'ysangiz bu ko'rindi. Tushundingizmi? Endi buni qarab olsangiz, yana men sızgıçninki mesela abzasninki qurning 5i men shuna qo'y. Men qurning oxirisi shuna qo'y. Qurning 5i qurning oxirisi. Hamda buni yozdirmayak siz tushundiray, ha. Masalan, buni qarasanglar, men qurninki 5i men, ya'ni A taraf shunaqa, men qurning oxirisi B taraf. Endi men qurning 5idagi bu yerdagi mav qizil ranglik. Men qizil rang belgi bo'lgan mav rasmni qarasanglar, bu abzasning 5ini ish qurgan, tangshaydigan ham yani ish qurni surdigan, yani ham yine joyiga keladigan o'rin bu. Tushundingizmi? Masalan, bundaq. Biz bunga uyg'urcha yozilgan, hozir masalanga. Hozir men qaraman sol tarafda mana 3 chekkalar sol tarafda hozir. Mana o'ng tarafda qaysi hozir birlashma shunaqa. Unda bo'lsa men yezg'in yo'nalishni o'ng to'g'rilay. O'ng to'g'rilagandan keyin men 3ga o'ng tarafga, men birisi sol tarafga o'tadi. Men ikkisini o'rnini almashdi. Almashdimi? Yezg'in yo'nalishini mana shu qarab bilsin bo'ladi. Tushunish bo'ldimi? Endi uyg'urcha yoziladi bu yerga. Masalan, ikkiga o'sha to'g'rilab qo'yib turib mazmunni. Demek mazmun yozib oldik. Endi buni qaraydigan bo'lsangiz, biz hozir ustidagini tortib boqing. Mouse qaysida mouse shunaqa, bu hozir mayakcha. Hozir buni qarasangiz, mana shu qor mazmunda mouse bezini nesib olmaydi. Bu shu qor mazmunda mouse bezini bir sva shunaqa. Demak, bir abzasda bir belgi bo'ldi. İnternet mayalma kompüterda yezib, internet besotdiq. Bu yer bir chiqdi. Demak, bu kompüterga bir xatning o'zi bir abzas bo'ldi. Tushundingizmi? Xo'sh. Unda bo'lsa, biz maqsadni tanlab oldik. Yoki mana shu birinchi qilib qo'ydik abzasga, ha? Hamda bu yerdan
Ana üstüdekini mavzun uchiga qarang, ha? Üstüdekini mavzun uchidan tortib, tik tortdik. Tortqandagi bu ishqor tanishadimi? Xo'sh, undan bo'lsa bu bir qadam oldiga insin. Andan keyin buni mana tortib mana xat yozib oldik. Bu xat o'ttirib to'g'rilansin, ha? Endi siz mayadan bevosita mana tatmay, ma ishqon tanishgan vaqtda mavzu joy jim qilib qoldi, tushundingizmi? Mavzu joy jim qilib qoldi, mavzuning boshqa, o'ttirib to'g'rilangan xatdan boshqa, ana ishqon to'g'rilangan xatni tanlab turib, andan keyin tatib bersin meni. Tushundingiz bo'ldimi? Ha, üstündeki rolimiz şu. Ma qiz belgurganiki, tushundingiz bo'ldimi? Xo'sh, undan olsa yana mavi ko'k ranglik belgurgan mavrunga Mavuz niye geldi maşaga? Mavuz niye geldi keyin o'ng so'lga tatbiq bo'lgan keldi. Ya'ni diqqatga maşaga mavuz niye geldim? O'ng so'l tatbiq bo'lgan keldimi? Bevasa bütün betki barliq ustidan saqach barliq shu navbatdagi yo'nalishni tanishib o'tadi. Tushundingizmi? Yani yeşilrang belgilgan ma belge. Bu belge abzasınki ma qo'shimcha mazmunlarni, masalan mana joyiga qo'yib turaman üstüne. Ma sanduq emas, ma sanduqning ustidagi bu belge tatbiq. Demak bu abzasınki ma ostinqi yani tarmoq qo'llarini baş kuramaz, yani tarmak qo'llarini tanishadi. Tushundingizmi? Tushundingiz bo'ldimi? Xo'sh, undan bo'lsa buni men yanib turli. Endi bu yerdagi mavi ko'k ranglik to'rtchas belgi bo'lsa, bu navbatdagi abzasni baraqlam ichiga sirtqa tortadi. Ichiga sirtqa tortadi, lekin buning roli Manın roli. Bu manın bilan ma ikkilisini teng o'lchab tushundingizmi? Tushundingiz bo'ldimi? Masalan, ma ish qurdim, mayda mashinasin, ha? Endi men sanduqni bevosita tik tortdim. Teng o'lchab mangdimi? Buniki roli shu. Ish qurdim tanishadigan bo'lsa, boshdan birdan tok chekib o'tamay. Mashadin abzas mazmun talablar, mayadin shundan tortsangiz tanishildi. Tushundingiz bo'ldimi? Xo'sh. Shuning bilan buni ma A taraf tugidi. Ya'ni abzasning bosh taraf tugidi. Ham ne keldik? B tarafga, ya'ni qo'lni og'risi yoki abzasniki oxir taraf shunaqa. Shunday bo'lgandan keyin bu qo'lni og'risi maya bir talam bor. Shunaqa. Bunimi mushu Bunimi navbatga tanlangan mavuz seriq ranglik albatta Mush o'ringa mavuz yig'i kelsak, butun mazmunniki umum mazmunniki 300 so'z necha bet 3 betni shu betning atrofini ichiga tortadi ham sirtga chiqadi. Masalan, mana nima o'xshashmazdir? Mayalma o'xshash hozir. O'sha mavuz yig'i kelib 10 so'z taqib bo'layotganmi? Bevosita pasak, mush bevosita pasak betning atrofini bevosita silib turadi. Tushunish bo'ldimi? Mush o'xshash. Andan keyin astidagi mavuz to'lqinranglik mana shu bo'lgan. Bu mavuz qaysi abzas chekilgan bo'lsa yoki qaysi abzas tanlangan bo'lsa, o'sha abzasniki bu yer noyatda muhim bilish ish mazmuni. Endi betning atrofida ma'nodek 4 chasa, ya'ni ma'nodek siziq belgi bor, ha? Ya'ni
betning atrofida mana yerda bundoq mana shakl belgi bor. Demak, buning o'zi betningki, mush betning mazmun bilan qog'ozning qilib qolgan orlig'i. Ma'rliq mazmun bilan, mush mazmun bilan qog'ozniki qilib qolgan orlig'i. Tushundingizmi? Ma'rliqmi shu, ha? Andan keyin maya qaramasa bu yami mazmun bilan mush qog'oz yuzining qilib qolgan orlig'i, masalan, qirog'ning qilib qolgan orlig'i. Ma üst tarafma ham shundoq. Tushunish bo'ldimi? Bu siziq, ya'ni bu siziq. Siz qog'ozga besish chiqqan vaqtda, ya'ni o'sha materialni besish chiqqan vaqtda bu qog'ozga besilmaydi. Bidalatda ishlagan vaqtda bu siziq ko'rindi. Tushunish bo'ldimi? Shuning bilan xizmat bitiniki o'rnini o'rlashtirish jarayoni tugadi.